MyGov.uz bu O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlar portalidir. Ushbu sayt orqali fuqarolar ko'plab davlat xizmatlaridan onlayn tarzda foydalanishlari mumkin. Saytga kirish uchun internet brauzeriga MyGov.uz deb yoziladi va rasmiy sahifaga o'tiladi. Ro'yxatdan o'tish uchun telefon raqami kiritiladi va SMS orqali tasdiqlanadi. Shundan so'ng shaxsiy kabinet yaratiladi. Portal orqali pasport ma'lumotlarini tekshirish, jarimalarni ko'rish, turli arizalar yuborish, ma'lumotlar olish va boshqa ko'plab xizmatlardan foydalanish mumkin. MyGov.uz portali fuqarolarga qulaylik yaratish va vaqtni tejash maqsadida ishlab chiqilgan. MyGov.uz bu O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlar portalidir. Ushbu sayt orqali fuqarolar ko'plab davlat xizmatlaridan onlayn tarzda foydalanishlari mumkin. Saytga kirish uchun internet brauzeriga MyGov.uz deb yoziladi va rasmiy sahifaga o'tiladi. Ro'yxatdan o'tish uchun telefon raqami kiritiladi va SMS orqali tasdiqlanadi. Shundan so'ng shaxsiy kabinet yaratiladi. Portal orqali pasport ma'lumotlarini tekshirish, jarimalarni ko'rish, turli arizalar yuborish, ma'lumotlar olish va boshqa ko'plab xizmatlardan foydalanish mumkin.